Yurtimizda qonun ustuvorligini ta'minlash, inson huquq va erkinliklarini himoya qilish, sud huquq tizimini isloq qilish borasida qisqa davr ichida keng ko'lamli islohotlar olib borildi. E'tiborli tomoni shundaki, taraqqiyot kushandasi hisoblangan korrupsiyaga qarshi kurashishning huquqiy asoslarini yanada takomillashtirish yuzasidan o'ta muhim amaliy qadamlar qo'yildi. Davlatimiz rahbari o'z faoliyatining dastlabki davridan jamiyat va davlat taraqqiyotining dushmani bo'lgan korrupsiyaga qarshi kurashga otlanganligi va bu jabhaga barchamizni jalb etishga chaqirgani ham bejiz emas. 2017-yilning 4-yanvarida korrupsiyaga qarshi kurashish to'g'risidagi qonun kuchga kirdi. Mazkur qonun korrupsiyaga qarshi kurashish sohasidagi huquqiy munosabatlarni tartibga solishda muhim huquqiy asos yaratdi. Shundan so'ng korrupsiyaga qarshi kurashishda bir qator muhim amaliy choralar ko'rildi. O'zligini tanigan, ertasidan umidvor insonlar nafs balosi, uning quliga aylanmaslik choralarini izlaydilar. Ha, nafs insoniyatning ashaddiy dushmani, shaytonning esa do'sti hisoblanadi. Shu birgina so'z zamirida firibgarlik, tovlamachilik, yolg'onchilik va barcha yomon illatlarning yashashi ayni haqiqatdir. Surxondaryo viloyatida bir guruh shaxslar jinoiy til biriktirib, davlatning katta miqdordagi pullarini o'zlashtirib, talon-taroj qilganlar. Mazkur jinoyat ishi O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining Denov tumani bo'limi tomonidan 2022-yilning 7-oktyabr kuni Garant Bank aksionerlik jamiyati Denov filiali sobiq boshqaruvchisi Abdurasul Do'smurodovga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 167-chi moddasi 3-chi qismi A bandi, 205-chi moddasi 2-chi qismi A bandi va 209-chi moddasi 2-chi qismi A bandi. Bank filiali kassa amaliyotlar bo'limi sobiq katta kassiri Azizbek Murotaliyevga nisbatan Jinoyat kodeksining 167-chi moddasi 3-chi qismi A bandi va 209-chi moddasi 1-chi qismi bilan ish qo'zg'atilgan. Jinoyat ishi qo'zg'atilishiga Garant Bank aksionerlik jamiyati Denov filiali sobiq boshqaruvchisi Abdurasul Do'smurodov o'zining ishlagan davrida, ya'ni 2018-yilning 12-fevralidan 2022-yilning 12-sentyabriga qadar Garant Bank aksionerlik jamiyati Denov filiali kassasida mavjud bo'lgan, o'ziga ishonib topshirilgan 6 milliard 595 million 295 ming 900 so'm juda ko'p miqdordagi naqd pullarni o'zlashtirish yo'li bilan talon-taroj qilganligi aniqlangan. Bundan tashqari Abdurasul Do'smurodov Garant Bank aksionerlik jamiyati Denov filiali boshqaruvchisi lavozimida ishlab kelib, mansab vakolatini suiiste'mol qilib, 2018-yilning 17-iyul kunida Garant Bank aksionerlik jamiyati Denov filiali bilan Bodixavo chinori mas'uliyati cheklangan jamiyati o'rtasida tuzilgan kredit shartnomasiga asosan 36 oy muddatga 24% ustama to'lash sharti bilan avtomobillarga yoqilg'i quyish shoxobchasi va texnik xizmat binolarini ta'mirlash maqsadida ajratilgan 350 million so'mlik kredit uchun 2018-yilning 24-iyul kuni Bodixavo chinori mas'uliyati cheklangan jamiyatiga tegishli bo'lgan avtomobillarga yoqilg'i quyish shoxobchasi va texnik xizmat binolarini 500 million so'mga garovga olgan ko'chmas mulkini kredit va kredit to'lovi to'liq qaytarilmagan bo'lsa-da, 2018-yilning 18-sentyabr kunida davlat notariusiga soxta ma'lumot taqdim etib, kreditni ta'minotsiz qoldirib, mulkni garovdan chiqarib yuborish natijasida Garant Bank aksionerlik jamiyati Denov filiali manfaatlariga juda ko'p miqdorda zarar yoxud jiddiy ziyon yetkazilishiga sababchi bo'lgan. Shuningdek, Abdurasul Do'smurodov bankdan o'zlashtirilgan mablag'lar evaziga Sho'rchi tumani, Navruz mahallasi, Xayrobod ko'chasida joylashgan 2 qavatli savdo, maishiy va o'quv markazi binosini qurib, o'zining yaqin qarindoshi Shuhrat Jonqorayevning nomiga rasmiylashtirib, jinoiy faoliyatidan olgan daromadini legallashtirganligi aniqlangan. Garant Bank aksionerlik jamiyati Denov filiali kassa amaliyotlari bo'limi, ya'ni pul o'tkazish sistemasi bo'yicha katta kassiri lavozimida ishlab kelgan Azizbek Murotaliyev o'zining javobgarligidagi 30 ming AQSh dollarini soxta imzolar qo'yish orqali o'zlashtirib, ushbu valyuta mablag'larini internet tarmog'idagi
1xbet onlayn qimor o'yiniga sarflab talon-taroj qilganligi bo'yicha to'plangan hujjatlar asos bo'lgan. Bu jinoyat ishida aniqlanishicha Garant Bank AJ Dino filiali Do'smurodov Abdurasul o'zini oldindan tuzilgan jinoiy rejasiga ko'ra o'ziga ishonib topshirilgan o'zganing juda ko'p miqdordagi mulkini o'zlashtirish yo'li bilan talon-taroj qilgan. Xususan Garant Bank AJ Dino filiali kassasida mavjud bo'lgan 6,5 milliarddan ortiq bo'lgan naqd pul mablag'larini o'zlashtirish yo'li bilan talon-taroj qilgan. Shuningdek, o'zining oldindan tuzilgan jinoiy rejasiga ko'ra jinoiy sheriklar bilan oldindan jinoiy til biriktirib, o'ziga ishonib topshirilgan o'zganing mulkini o'zlashtirish yo'li bilan talon-taroj qilgan. Jinoiy sheriklar bilan oldindan tuzilgan rejasiga ko'ra o'zining yaqin qarindoshlari va qarindoshlari nomiga kredit mablag'larini ajratib, o'zining Garant Bank AJ Dino filiali bank boshqaruvchisi ekanligidan foydalanib, mansab vakolatini suiiste'mol qilib, kredit mablag'larini chiqartirib, ushbu kredit mablag'larini maqsadsiz ishlatib, o'zlashtirish yo'li bilan talon-taroj qilgan. Bundan tashqari, Do'smurodov Abdurasul Garant Bank AJ Dino filiali aylanma kassasidagi naqd pul mablag'larini oldindan tuzilgan jinoiy rejasiga ko'ra jinoiy yo'llar bilan o'zlashtirish yo'li bilan talon-taroj qilgan. Jinoyat ishi tergov harakatlari davomida Garant Bank AJ mansabdor shaxslari tomonidan 14,5 milliarddan ortiq summa o'zlashtirib ketilganligi aniqlangan. Ushbu jinoyat ishi yuzasidan tergov harakatlari davomida Do'smurodov Abdurasul, Garant Bank AJ Dino filiali boshqaruvchisi, Garant Bank AJ Dino filiali bosh hisobchisi Xo'janazarov Ilhom va boshqa mansabdor shaxslarga nisbatan O'zbekiston Respublikasining Jinoyat kodeksining 167-chi moddasi 3-chi qismi A bandi, 228-chi moddasi 2-chi qismi B bandi, 233-chi moddasi va boshqa moddalar bilan ayb e'lon qilinib, ayblik masalasini hal etish uchun sudga ayblov xulosasi bilan yuborilgan. Sud, sudlanuvchilar, fuqaroviy da'vogar, yuzlab guvohlarning ko'rsatuvlarini tinglab, jinoyat ishi hujjatlarini sinchkovlik bilan o'rganib chiqib va ishdagi mavjud bo'lgan dalillarga huquqiy baho berdi. Sudlanuvchi Abdurasul Do'smurodov boshliq 15 kishilik bank xodimlari 5 yillik faoliyatlari davomida davlatning 14,5 milliard so'mdan ko'proq pul mablag'larini talon-taroj qilganligi fosh bo'ldi. Sovuq panjaralar ortiga olingandan keyin bank xodimlari katta miqdordagi talon-taroj qilingan pullarni to'lashga majbur bo'lishdi. Xalqimizda yemoqning bir kun kelib qusmog'i bor degan gap bejiz aytilmaganda. Jinoyat ishlar bo'yicha Denov tuman sudida O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 167-chi moddasi 3-chi qismi A bandi va boshqa moddalar bilan ayblangan Do'smurodov Abdurasul va boshqalarga oid jami 16 nafar shaxsga nisbatan jinoyat ishi ko'rib chiqildi. Mazkur jinoyat ishi yuzasidan Do'smurodov va boshqalar tomonidan Garant Bank Denov filialiga 2017 yil 2022 yil davr mobaynida 14 milliard so'mdan oshiq pul mablag'larini talon-taroj qilganligi aniqlangan bo'lib, sud muhokamasidan oldinda yetkazilgan zararni to'liq bartaraf qilganligi sababli ularga nisbatan ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazo tayinlanib, sudlanuvchi Murod Aliyev Azizbek yetkazilgan zararni bartaraf qilmaganligi sababli O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 167-chi moddasi 3-chi qismi A bandi bilan unga nisbatan ozodlikdan mahrum qilish tarkibida jazo tayinlandi. O'zining mudhish oqibatlari tufayli asr vabosi nomini olgan yofantlik balosi haqida bugun juda ko'p gapirilmoqda. Biroq uning domiga tushganlar undan voz kechishni xayollariga ham keltirmayaptilar. Bu ofatga mubtalo bo'lgan shaxs avvalo insoniylik xislatlaridan ayrilishi va oxir oqibat bir kunmas bir kun tubsiz jarga qulashi ayni haqiqat. 1986 yili Sariosiyo tumanida tug'ilgan sudlanuvchi Sanjar Qahhorov, Kehron Qahhorov, Aziz Imomovlar bilan oldindan jinoiy til biriktirib, bir guruh bo'lishib, giyohvandlik vositalarini O'zbekiston Respublikasi davlat chegarasidan kontrabanda qilishda ishtirok etgan va ko'p miqdordagi giyohvand vositalarini sotib o'tkazishgan. Anvar Hakimov esa ular bilan o'zaro jinoiy til biriktirib, ko'p miqdordagi giyohvandlik vositalarini sotib o'tkazishda ishtirokchilik qilgan. Jumladan Sanjar Qahhorov 2021 yilning avgust oyidan beri tergovda aniqlash imkoni bo'lmagan tojikistonlik Sobir ismli shaxs bilan giyohvandlik vositalarini Tojikiston Respublikasidan O'zbekiston Respublikasiga kontrabanda qilib o'tkazish bo'yicha jinoiy til biriktirib kelgan. 9 sentyabr kuni Sanjar Qahhorov jinoiy sherigi Aziz Imomov bilan birgalikda
Tojikistonlik Sobir ismli shaxs ma'lum qilgan joy, ya'ni Toshkent viloyati Bekobod tumani hududidan oqib o'tuvchi kanalning yonidagi butazorga ko'milgan 6 kilogram gashish va OP giyohvandlik vositalarini olib, Aziz Imomov boshqaruvidagi avtomashinaning metan gaz balonida tayyorlangan xufiya joyga bekitib, Toshkent viloyatidan Surxondaryo viloyatiga qarab yo'lga chiqqan va 10-sentyabr kuni Uzun tumanidagi Obizarang mahallasiga yetib kelgan. Jinoyatchilar bo'yicha Uzun tuman sud tomonidan Qahhorov Sanjar Anvarovich, Qahhorov Chehron Qalandar o'g'li, Imomov Aziz Umidovich hamda Hakimov Anvar Narzullo o'g'li nisbatan jinoyat ishi mazmunan ko'rib chiqildi. Shaxslarga ko'ra Qahhorov Sanjar hamda Qahhorov Chehron Imomov Azizlar Tojikiston Respublikasidan O'zbekiston Respublikasining Toshkent viloyati Bekobod tuman hududiga Yine Tojikiston Respublikasidagi sheriklari orqali 6 kilogram miqdordagi gashish giyohvandlik vositasini olib o'tishi. Ushbu 6 kilogram gashish giyohvandlik vositasini Imomov Azizga tegishli Cobalt rusumli avtomashinasini metan gaz balonini kesib, xufiya joy tayyorlashib, ushbu gaz balon ichiga joylashtirib, Surxondaryo viloyati Uzun tumaniga olib kelishib, jinoiy guruh a'zolari ushbu giyohvandlik 6 kilogram miqdordagi gashish giyohvandlik vositasini jinoyatni o'tkazmoqchi bo'lishgan vaqtda huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan tegishli ushlanib, qo'lga olinishdi. Sud bu ishni mazmunan ko'rib chiqib, Qahhorov Sanjar Anvarovichga Jinoyat kodeksining 28.206 moddasi 2 qismi hamda 273 modda 5 qismi bilan aybli deb topib, Jinoyat kodeksining 59 moddasiga asosan tayinlangan jazolarni qisman qo'shilgan uzr kesib 14 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinladi. Qahhorov Chehron Qalandar o'g'liga nisbatan 28.246 moddasi 2 qismi bilan hamda 273 modda 5 qismi aybli topib, Jinoyat kodeksining 59 moddasi tartibida tayinlangan jazolarni qisman qo'shish yo'li bilan 13 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinladi. Sudlanuvchi Imomov Aziz Umidovichga 28.246 moddasi 2 qismi hamda 273 modda 5 qismi aybli topib, Jinoyat kodeksining 59 moddasi asosan tayinlangan jazolarni qisman qo'shish yo'li bilan uzun kesim 13 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinladi. Hakimov Anvar Narzullo o'g'lini O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 28.273 modda 5 qismi bilan aybli topib, unga 10 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. 1998 yili Uzun tumanida tug'ilgan Isroil Vosiyev tumanning O'zbekiston mahallasi hududida joylashgan avtotransport vositalarini yuvish shoxobchasida yollama ishchi bo'lib ishlab kelib, 2023 yilning 13-iyul kuni kech soat 22:30 ushbu shoxobchaga mijoz sifatida kelgan Cobalt rusumli 75577 VSF davlat belgili transport vositasini hech qanday hujjatlarsiz Uzun tumani markazidan tumanning Do'stlik yo'nalishi bo'ylab boshqarib borayotib, Qarashiq mahallasidan o'tuvchi avtomobil yo'lining 8-kilometrga yetganida amaldagi yo'l harakati qoidalarining 4-bandida yo'l harakati qatnashchilari boshqa yo'l harakati qatnashchilarining harakatlanishiga xavf tug'dirmasligi 11-bandining G qismiga ko'ra haydovchi harakatlanish chog'ida piyodalar, ayniqsa bolalar, nogironlar, qariyalarga va velosipedlarga nisbatan ehtiyotkorlik choralarini ko'rishi 73-bandidagi haydovchi o'zidan oldinda harakatlanayotgan transport vositasi keskin tormoz berganida to'qnashib ketmaslik kafolatlarini beradigan darajadagi oraliq masofani, shuningdek, yo'l harakati xavfsizligini ta'minlaydigan yonlanma oraliq masofani saqlashi kerakligi shartligiga qaramasdan, o'z-o'ziga ishonib, yo'lning unga nisbatan o'ng tomonida harakatlanib ketayotgan velosipedchi fuqaroni avtomashinasining old o'ng tomoni bilan urib yuborishi natijasida yo'l transport hodisasini sodir etib, sog'ligiga xavf ostida qolgan fuqaroga yordam bermasdan, birinchi yordam ko'rsatmasdan voqea joyidan qochib ketgan. Jinoyatchilar bo'yicha Sariosiyo tuman sudida sudlanuvchi Vosiyev Isroil Ismoilzodaga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266 moddasi 1 qismi va 112 moddasining 1 qismi bilan jinoyat ishi ko'rib chiqildi. Ushbu jinoyat ishi ko'rish jarayonida Vosiyev Isroil Ismoilzoda tomonidan avtomobillarni yuvish shoxobchasida mavjud bo'lgan Cobalt rusumli avtomashinani o'z bosimchalik bilan boshqarib chiqib,
yo'lda avtotransport vositasini boshqargan holda avtoavariya sodir etgan. Natijada jabrlanuvchi Aliqulov Shuhratni ushbu avtomashina bilan urib yuborib va uni hayotini xavf ostiga qoldirib voqea joyidan qochib ketgan. Sud hukm qildiki, Vosiyev Isroil Ismoilzoda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 1-qismi va 112-moddasi 1-qismi bilan aybli deb topilib, Vosiyev Isroil Ismoilzodaga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 45-moddasi qo'llanilib, 2 yil muddatga barcha turdagi transport vositalarini boshqarishdan mahrum qilib, 3 yil ozodlikdan mahrum jazosi tayinlandi. 2000-yili Denov tumanida tug'ilgan Shohjahon Abdusattorov 2023-yilning 28-aprel kuni kunduzi soat 12:30 larda onasi Baxtinso Boltayeva nomidagi Lacetti rusumli 75B690OA davlat raqamli avtomashinani haydovchilik guvohnomasi bo'lmasa-da, yashash uyidan oila a'zolariga bildirmasdan boshqarib chiqib, tanishlarini Sariosiyo tumanidagi Zangardak dam olish maskaniga olib borib, qaytayotganida Denov tumanining Vodiy mahalla hududidan o'tuvchi avtomobil yo'lining 1-kilometrga yetganida yo'l harakati qoidalarining 77-bandidagi haydovchi harakatning serqatnovligini, transport vositasi va yukning xususiyati hamda holatini, yo'l va ob-havo sharoitini, shuningdek harakatlanish yo'nalishidagi ko'rinishni hisobga olgan holda transport vositasi tezligini oshirmasdan boshqarishi, tezlik haydovchiga qoidalar talablarini bajarish uchun transport vositasining harakatini doimiy nazorat qilib borish imkoniyatini berishi, harakatlanish vaqtida haydovchi aniqlay olishi imkoniyatidagi xavf yuzaga kelsa, u transport vositasining tezligini to'la to'xtatishini ta'minlaydigan darajada kamaytirishi yoki to'siqni boshqa harakat qatnashuvchilari uchun xavf tug'dirmagan holda aylanib o'tishi choralarini ko'rishi lozimligi haqidagi qoida talablarini qo'pol ravishda buzib, o'z-o'ziga ishongan holda o'zidan oldinda harakatlanib ketayotgan Cobalt rusumli avtomashinadan quvib o'tish, yo'liga tezlikni oshirgan holda chiqib, qarama-qarshi yo'nalishda kelayotgan avtomashina bilan to'qnashib ketishning oldini olish maqsadida boshqaruvdagi Lacetti rusumli avtomashinasini o'z harakat bo'lagiga qayta boshqarib o'tmoqchi bo'lgan vaqtida avtomashina boshqaruvini yo'qotib, yo'lning o'ng tomon chetida joylashgan beton to'siqqa urilib, yo'l chetidagi avtomobil yo'lining yoritish uchun mo'ljallab o'rnatilgan temir simyog'ochiga o'ng tomoni bilan urilishi natijasida avtomashina orqa yo'lovchi o'rindig'ida o'tirgan yo'lovchi shaxsning vafot etishiga va yana bir yo'lovchining og'ir tan jarohat olishiga sababchi bo'lgan. Jinoyat ishlari bo'yicha Denov tumanining 2023-yil 7-sentyabr kuni bilan Shohjahon Abdusattorovga jinoyat kodining 266-2-qismi bilan 2 yil muddat transport vositasidan boshqarishdan mahrum qilish va 2 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Xulosa o'rnida aytganda, hayotda ro'y beradigan har bir jinoiy qilmish huquqbuzarlik zamiridan avvalo e'tiborsizlik, loqaydlik, zimmadagi mas'uliyatni his etmaslik yotadi. Bundan tashqari, hayotga hamisha ochiq ko'z bilan qarash, sergak va hushyor bo'lish jamiyatimizda tinchlik, osoyishtalik, fuqarolar xavfsizligini ta'minlashning bosh mezonidir. Buni hech qachon unutmaslik kerak.